Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, qadrdon yurtdoshlar. Bugun bir ajoyib loyihani ochish arafasidamiz. Ikromjon aka degan bir qadrdon do'stimiz uyimizga mehmon bo'lib kelgandi. O'shanda Madinadagi bir xurmozor haqida gapirib berdilar. Madinada bir xurmozor bor ekan. Kim qurbi yetguncha ehson qilsa, o'sha puliga yarasha ko'chatlarni olib ekishib, u xurmolar katta bo'lgandan keyin mevalarini yig'ib terib, bozorga olib borib sotib, yetimlarni, qiynalgan talabalarni o'qishi uchun homiylik sifatida ishlatishar ekan. Kontrakt pullarini to'lib berishi, ta'minotiga yetkazish uchun. Shunda ichimda bir olov yondi, bir ishtiyoq uyg'ondi. Qani biz ham shunaqa bir chiroyli bog' qilsak Toshkentdan. Chunki Madinaga ehson qilgandan hozir o'zimizda ham ekologiya jihatdan ham ijtimoiy jihatdan ham o'zimizda shunaqa bog' qilish bo'ynimizga ham farz ham qarz bo'lib turadi deb bir yig'inda tadbirkor akalarimiz bilan yig'ilganda aytgandik. Baraka topsinlar, Bahodir akamiz labbay deb javob berdilar. Hozir biz uch qahramondan sal teparoqqa chiqqanda Qozog'iston chegarasiga yaqin joyda Bahodir akamizni shu ajratgan joylarida biz ishni boshladik. Bu bog' nasib qilsa, kim bu yerga ko'chat eksa inshaalloh ism sharifi bilan yozib qo'yishib ertaga farzandlarini olib kelib, mana o'g'lim yo mana qizim, men shu ishni boshlaganman, sen mendan keyin davom ettir, sadaqa joriya bo'lib qolsin bizni sulolamizdan deb aytadi degan bir kelajakda kutuvim bor. Bahodir aka, ikki og'iz. Xudo xohlasa ustozlar bilan yaxshi niyatda boshladik. Bu boshlanishi bo'lsa, xudo xohlasa manimcha Asiddin ekan, mana Umjon ekan safarda ekanlar. Xudo xohlasa mana shu jamoamiz bilan katta katta ishlar qilib yurtimizga foydamiz tegsa xursand bo'lamiz. Duoni olib, xalqi duosini olib. Rahmat. Asiddin aka, mana juda ham ajoyib loyihani boshladingiz, juda yaxshi bir g'oya berdingiz. Hozir bu yerda biz har xil kasbdagi insonlar birgalashib vatanimiz rivoji uchun, kelajakda bizdan ham ilmli insonlar chiqsin, yana ham ko'p o'sha ilmga sarmoya kiritadigan, ehson qiladigan insonlar ko'paysin deb har xil kasb egalari birgalashib shu yerda inshaalloh mana birinchi bog'imizni boshladik. Bu bardavom bo'lsin. Bu qilayotgan ishlarimiz ko'plab insonlarga yana ham o'rnak bo'lsin va ko'plab insonlar bu narsaga qodir. Shunchaki ozgina e'tibor qaratib, mana shu ishlarga hissa qo'shsa, kelajakda ulardan keyin keladigan avlodlari va yana ulardan ko'plab shogirdlari va ko'plab insonlar bu yo'lda yana bardavom hissa qo'shadi va ko'plab kelajakda yurtimizdan yana avvalgidek buyuk ulamolar, buyuk zotlar yetishib chiqishiga inshaalloh hissa qo'shgan bo'ladi har biri. Va biz bu yo'lda mana birinchi qadam tashadik va har biringizga aytardikki, bu ishlarga doim shoshiling. Rahmat. Umidjon aka, Ishmuhammad ustozimiz tashkil qilgan Millat umidi degan tadbirkorlar klubi bor. Oxirgi marta yig'ilganimizda shu avval Afrikadan bitta quduq qazishga Istanbuldagi jamoa bir g'ayrat qilgandi. Bizdan ham bir esdalik bo'lib qolsin degan paytda xuddi shu g'oya kelgandida buni boshladik. Oddiy bir talaba ham bitta lavash pulini agar o'zidan tiyib shundoq ehson qilib yuborsa, bitta nomidan ko'chat ekilib sadaqa joriya bo'lsa, o'zi ota-onasining nomiga savoblar olib keladigan bo'lsa, qanday bir go'zal ish bo'ladi deb bu bog'ni nomini biz Himmat bog'i deb qo'ydik. Inshaalloh shu videoni ko'rib kimnidir ichida ishtiyoq uyg'onsa bu joyga bemalol kelish mumkin. Hozir Bahodir aka manzilni aytadi. Yoki o'zi tug'ilib o'sgan tuman yoki o'zi tug'ilib o'sgan viloyatda himmatli tadbirkorlar, himmatli insonlar bo'lsa, xuddi shu loyihani boshlashsa, Himmat bog'i Toshkent, Himmat bog'i Farg'ona, Himmat bog'i Jizzax ko'p bo'lib ketsa, mana shu xayrli ishga biz sababchi bo'lib boshlab qo'ygan bo'lsak, juda xursand bo'lamiz. Hazrat manzil tushuntirib yuborsangiz, chunki bahorda o'zi bir oydan sal o'tadi, ikki oygacha borsa borar, daraxt ekadigan vaqt juda oz. O'shaning uchun biz hozir inshaalloh 1 gektarga 500 tacha ko'chat o'tqizsak kerak, yana bir 2 gektar bo'sh joy bor inshaalloh. Tayyor 2 gektar. Farrux akamiz, keyin samarqandlik, butun O'zbekistonga, butun shu Tojikiston, Qirg'iziston tomonga
ko'chat ekib shu sadaqa joriyaning eng kattasini olib yurgan eshon bobomiz bor. O'sha kishi atay Samarqanddan kelib hozir ekib ketishdi. Alloh taolo siylasin. Bu dunyoyi oxiratda darajalarini ulug' qilsin. Ehsonlarni dargohida qabul qilsin. Xursand bo'ldik. Hazrat manzil. Manzil uch qahramon postidan o'tganda taxminan 7 kilometrlarda chap qo'lda keladi. Iloji bo'lsa lokatsiyasini berib qo'yamiz. Qozog'istonga yetib kerak ekan hozir. Rahmat. Bo'lmasa oldik. Sekin menga uzatib yuborasiz.